هذه شوربه دورلا بو بيتا تجربه يعني ماسده بو مقصد ده بيرلما يعنده شو غرانولا اوبچلين يعنده خير الله قرأ كامزنا اساسا ستوني كوبايتر يعن اوبچلين يعنده eshiklar endi bu qo'yimiz mana yuki yo'q or qo'y egiz bolasi bor o'sha qo'ylashda yuribdi bu vesta o'zimiz ham endi qo'y boqamiz bu vesta qo'ydi kuyishi ancha qiyin edi bolalari sut emgilik 2 oylik 2 ta bolasi qo'chqorimiz ham bunaqa qo'z emas chori qo'chqor chori qo'chqor chori qo'chqorlar aksariyat quvmaydi kuyishi kelsa quvardi shu granulani berganimizdan keyin bir kun bir yarim sutka berilgandan keyin qo'yga kuyuk keldi endi aynan bu granuladanmi yoki boshqa narsadanmi ko'ramiz xudo xohlasa rezultatlarni aytamiz demoqchimanki qo'ychilikda ham qo'ychilikda ham yaxshi effekt berarkan demoqchiman sabab bu granulani tarkibida vitamin minerallar qo'shilar ekan protein yuqori ekan shunaqa xudo xohlasa qolgan rezultatni aytib turamiz.